Ichidachi мозг bo'ladida, bir miya bo'ladi. Agar sanda margarin bo'lmasa, bundoq o'tirib, ozgina bundoq ishlatgin buni. Kerakli joylariga yozamiz. Man bunga shunaqa qilib beraman, bir man bunga ko'rsatib qo'yaman haqorat qilishni 39-modda bilan. Sandagi kasalani borib, basharasini 2 minutda ochib beraman man. Ibodat qolib ketyapti, bolalarini ta'limi qolib ketyapti, bolalariga to'g'ri ta'lim tarbiya berolmayapti. Tashlab yuboraman desang, oxirating kuyib ketadi deydilar. O'sha paytda juda qiyin bo'ladi ummatimga deydilar. Sizlarga yetkazaman, tushuntiraman, gunohdan qaytaraman. Rosa dindorsan, dinni peshvozisan, o'zingcha rosa din ulamosiman deysan, ja bilimdonman deysan. Otniki sen o'zing Yevropada bir, nima deydi, migratsiyada ishlab yurgan bitta, mana shu man sani bitta skrinshot qilib olayda. Sanga Yevropada kim shopirlikka ruxsat bergan ekan? Latviyami, Litvadamisan, qayerdasan? Shvetsiyada yashayman. Man senga shunaqa dushni qilib qo'yaman, ishon. Man sani vizangni отказ qildiraman, san sabr qilib turgin. San otniki agar mana man o'sha manga qarshi bo'lib nimadir qilaman degan bitta ahmoq dunduklarga bitta gapni aytaman: agar mabodo qo'llaringdan kelib ham mana shu Shvetsiyadami yoki o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotida mani siyosiy qochqinlik maqomimni oldirib turib, O'zbekistonga deport qilaman deganingda ham qo'lingdan hech balo kelmaydi. Ko'tni qisganda unda ota onangni duosini olib, uyingda o'tiravergin, duo qilib qo'yinglar, man ketdim uxlagani deb. Ko'ti bo'q, nima qilasan aqllilik qilib? Onangni amini yeb yuribsanmi unda Yevropada, jalab? Onangni amini yeb yuribsanmi Yevropada, jalab? Qo'toq yeb yuribsanmi Yevropada unda, so'tak? Quloq bo'lib ketdimi hamma? Kaza bo'lib ketdimi? Tayyor turinglar, hamma narsani javobi bor. Qo'y, gapirib yubordingmi? Onangni eshik eshiksin, kimsan tanimadimi? Dahoy gapirib yubording lekin натуре. Kimga sakiryapsan sen onasini sikkan? Topib onangni amiga tiqib qo'yaman man sanga o'xshagan maymunlarni boru. Qarab turgin, shu ketayotgan joyingda man seni арест qildiraman, sanga o'xshagan itdan tarqaganlarni. Qarab turgin, shu ketayotgan joyingda man seni арест qildiraman, sanga o'xshagan itdan tarqaganlarni. O'zingcha Yevropaga kelib olib, o'zingcha nima BRICSni topib odam bo'lib qoldingmi? San bu qilgan движением bilan o'zingni ярый, конченый гад, номер один kazaligingni isbotlab berding. Turgin, man senga shunaqa narsalarni ko'rsataman. Sanchi bitta xuynasan. Man sani adangni adalari bilan gaplashaman. Shovqin solar qarg'a galasi.